Assalomu alaykum hurmatli azizlar, biz eski Anhor mahallasiga tashrif buyurganmiz, ya'ni dachaga desak bo'ladi. Bu yerda Ruxsora onamizning 70 yoshlik tavallud ayyomlari tabarruk yoshlari bilan tabriklaymiz. Qizlari Surayyo opam, kuyovlari G'ulom akam bo'lganlardan Rossiyadan. Qolaversa shu yerdan Shohruh akam bilan nabiralari, yana bir nabiralari Shahzod akam Rossiyadan. Kiramiz, xursand bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, didor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta, men hurmat va ehtirom bilan bugungi kechamizning sababchisi bo'lgan Ruxsora onamni davraga taklif qilardim. Agar mumkin bo'lsa, bitta guldiroz qatsaklar sabasoz qamal qilaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, onajon, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Tabarruk 70 yoshlarni qarshi olishingiz sizga muborak bo'lsin. Bugun sizga olis o'lkalardan mehribon qizingiz Surayyo opamlar, G'ulom akamlar, alangalik salomlar, sog'inchli salomlar aytib yubordilar Rossiya diyorlaridan. Qolaversa mehribon nabirangiz Shahzodjonlar, shu yerdagi erkatoy nabirangiz bo'ladi Shohruhjonlar. Ajoyib bo'lgan, siz uchun guldastalar tayyorlaganlar, bitta guldiroz qatsaklar bilan marhamat, nabirangiz shaxsan gullardan qabul qilib olasiz. Onajon, tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin, tabarruk yoshlaringiz muborak bo'lsin. Albatta, mana shu gullar kabi ochilib chiroyli bo'lib yuring. Sayyor opamlar ancha bo'ldiki tayyorlanib kelyaptilar. Surayyo opamlar aytdilarki, onajonimizni xursand qilmoqchimiz, kayfiyatlarini ko'tarmoqchimiz. Nimagaki onajonimiz har bir tug'ilgan kunimizda bizlarga sovg'a salomlar berib kelganlar. Rahmat. Kecha men gaplashganda opa dedim, nima deb qo'yay, ertaga onajoningiz dargohlarga tashrif buyursam nima deb qo'yay desam, birinchi galda kattadan katta rahmatlarimizni yetkazib qo'yindilar. Dunyoga keltirganlari uchun, voyaga yetkazganlari uchun, ta'lim tarbiya berganlari uchun, hamma-hammasi uchun, mana shu kunlarga yetib kelishimizga albatta onajonimizni beqiyos hissalari bor. Har doim sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Onajonimiz biz uchun shunchalik azizki, shunday sovg'ani topib boring onajonimizga,
sovg'ani qo'llariga olishlari bilan biz uchun qanchalik qadrli ekanliklarini tushunib yetsinlar deganlar. Siz uchun musulmon ahli uchun eng aziz kitob bo'lgan dunyodagi eng aziz sovg'ani olib keldik desek bo'ladi. Xonadonga fayz va barokat olib keladigan, insonni iymonini mustahkam qiladigan, albatta Qur'oni Karim, joy namoz tasbihlar olib kelganmiz. Guldiroq qarsaklar bilan qabul qilib olasiz albatta. Mana shu ajoyib bo'lgan sovg'alar ham aynan siz uchun. Sog'u salomat bo'lib yuring, yuzingizdan, ko'zingizdan tabassum arimasin. O'zlar olislarda bo'lishlariga qaramasdan Surayyo opam, g'ulom akamlar kuyovingiz qolaversa, aytdilarki, onajonimiz, mehribonimiz 70 yoshlarni qarshi oldilar. Bizlar xohladikki, bizlarni jannat makonimiz 100 yoshlarni qarshi olsinlar. 120 yoshlarni qarshi olsinlar. 120 yoshni qarshi olganlarida hammamiz bir dasturxonda o'tirib, onajonimizning tug'ilgan kunlarini nishonladik. Biz albatta albatta aytiladiki, o'zimiz olislarda onajonimizni quchoqlab, yuzlardan o'pib, o'zimiz tabriklay olmayapmiz. Shu sababli mehribonimizni to'g'ri biz yetib borgunga qadar Alloh o'zi o'z panohida asrasin. Onajonimizga to'rt qator din izhorni yozib bersak, o'qib berasizmi deb iltimos qilganlar. Ruxsat ona maylimi, olislardagi Surayyo opammi? Siz uchun to'rt qator din izhorlari bor, shuni o'qib yetkazib qo'yadi. Onajonimga deb boshlanibdi. Uyim deb. Uyim deb. Uyimdan olislardaman. Ro'zg'orim kamlari bitmaydi sira. Yaratganim sendan yolg'iz o'tinchim. Men uyga qaytguncha onamni asra. Bolam deb. Bolam deb sog'inib to'kar ko'z yoshim. Ko'zlarim yoshlatma yetmas bardoshi, bir kuni qo'li og'rir, bir kuni boshi, men uyga qaytguncha onamni asra. Qalbiga nur yog'dir, sog'inmay tursin, darmonda qoldirma chopqinlab yursin, qizim deb kirilsin, baxtimni ko'rsin, men uyga qaytguncha onamni asra. Yonida men yo'qman, o'ksib qolgandir, hech kim yo'q xonada yig'lab olgandir. So'z bergan Allohim meni ishondi. Men uyga qaytguncha onamni asra deya mana shunday javob bergan satrlarni olislardan Surayyo opa nomlaridan qabul qilib olasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa albatta guldiroq qarsaklar bilan birgalikda yana bir bor tabarruk tayyorlab tug'ilgan kunlar muborak bo'lsa albatta onajon tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlarni ustiga shamlarni uflab o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bildirmasak nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlarimiz bor. Albatta mavzuda turgan shamlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishsin deb umid etaman. Qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Bitta tortlarimiz bor. Rahmat barchaga qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun. Albatta endi onajon bilan hurmat va ehtirom bilan mikrofonni sizga beraman. O'zlari olislarda bo'lib turib sizni kayfiyatingizni, ko'nglingizni ko'tarishga uringan olisdagi mehribon qizingizga, qolaversa g'ulom akamga, yana bir nabirangiz Shahzodjonga sizda ham yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bo'lsa o'ylaymanki ayni vaqti mana shu kameramizga qarab aytib qo'yasiz. Xudo xohlasa albatta ko'radilar. Marhamat onajon. Yaqinroqda bo'lgan. Hamma farzandlarim tug'ilgan kunimni nishonlabdilar. Hammasiga rahmat. O'g'illarimga ham, qizlarimga ham, hammasiga uzoq umr tilayman. Shularning hurmatiga, nevaralarimga, hammasiga baxt tilayman. O'g'illi, qizlarini chiqarsin, kelinlar olsin. Baxtli saodatli bo'lsin. Meni yoshimga yetib, hamma vaqt faxrli bo'lsinlar. Yo'lingizga ham gapiring. Nima qilyapsiz? Atkiyona qop ketdi. Ha, mayli, uzoqda turib hamma. Mana shunchalik hurmat qilibdi, Xudo bilan hurmat qilsin. Iloyim o'g'illarini yaxshi joylardan ato kelinlar qilsin. Mani hurmat qilibdi,
Xudo ularni hurmat qilsin. Ular qizlaridan qaytsin. Hammasiga rahmat deyman. Rahmat. Mayli, boshqa gap. Rahmat, bitta guldurasi qarsanglar. Rahmat, sog'ol salomat bo'ling. Albatta. Albatta endi onajon shunday chiroyli bayram odamlarni davom ettiraylik-ku. Yaxshi qo'shib qo'yib, o'yin kulib qilaylik-a onajon. Bayram bayramdek bo'lsin. Marhamat, yo'lakda e'tiborlarni barcha davra markaziga taklif etamiz. Yoqdagi navbatda chiroyli qo'shiqlar va chiroyli raqsga beramiz. Tug'ilgan kunlarda ajoyib xursandchiliklaringiz muborak bo'lsin, sog' va salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarni davom ettiraylik-ku. Hammamiz yaxshiroq turib olamiz, chiroyli qilib esdalik uchun rasmlarga tushib olaylik. Xat esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Marhamat, galdagi navbat fotosessiya, albatta barchani fotosessiyaga taklif etib qolaman. Barcha yig'ilgan mehmonlarga Rossiya diyorlaridan alangali salomlar, oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat barchaga.